Mana bu joyda eslaganlar bormi? Aravonda sentrda, o'ng qo'l tarafimda Emsultonov ko'chasi, ya'ni stadionga yetmasimizdan chap qo'l tarafimizda Fayzullayev Habibullo ko'chasi. Sotiladigan uyimiz mana shu Fayzullayev Habibullo ko'chasida. Ketdik, tomosha qilamiz. Xo'p, bu uyimizga keladigan bo'lsak, darvozadan kirganimizda o'ng qo'l tarafda 3 xona uyi bor. 3 xonadan bitta 7 metrli uyini tashqaridan eshik qo'yib, magazin qilib qo'ygan. Sababi bu joyimiz sentralniy tochkada-yu va bundan keyin yana bitta katta mehmonxonamiz bor. Bu uyda bitta mana shu yolg'iz yog'och eshigimiz bor ekan. Qolgan hammasi akfa eshik romlar qo'yilgan va bundan keyin 4 xona uyi bor. Bunisi ham mana shu yevro remont qilingan va bu uylarimizda ikkita dushi bor. Общий, bu yoqda bitta, bu yoqda bitta dushi bor. Bundan keyin keladigan bo'lsak, kuxnyasi, kuxnyani narigi tarafida, mana bu uyimiz orqa tarafi bo'lib qoladi, yonbosh tarafida kladovkasi ham bor. Bu tarafga keladigan bo'lsak, qo'yxonasi, tevasida naviyasi bilan, yonboshda naviyasi bilan. O'rtaga keladigan bo'lsak, o'rtada so'ri qo'yib qo'ygan tapchan. Tapchanni tagi podvallik. Narigi burchakka keladigan bo'lsak, tandir, hovuz va banya hojatxonalari bor. Bu yerda o'rtada mana 8 metrlik bitta uy bor. Bu 8 metrlik uyni mana bu oldi ayvonini tagi podvallik. Tepasiga keladigan bo'lsak, mansard qilingan. Bu tepasini bo'lib 3 xonali uyga moslashgan, bemalol bo'lib olsangiz bo'ladigan holatda. Bu uylarimizga hokimiyatdan paravoy ataplenalar kirgan, polniy paravoylari qilingan, hamma yo'g'i bor. Qishda ko'mir olay, sulukda olay, yana bir bolalaridan olay deb yurmaysiz. Tayyor oyiga 2000-3000 pulini to'laysiz, hamma uylaringiz issiq holatda. Adreslarni tushuntiray, oxirida pullarini aytaman. Ketdik. Xo'p, adreslarimizga keladigan bo'lsak, boya boshida ko'rsatgan joyimizdan kiramiz. Fayzullayev Habibullo ko'chasiga kirganimizda chap qo'lda ikkinchi uyimiz bo'lib qoladi. Ikkinchi uyimiz bo'lib qoladi. Mana bu boya aytganimdek hokimiyatdan paravoylari kirgan, issiq suvlari. Adresini tushundik. Sentrda mana bu boya ko'rsatgan joyimiz 7 metrli uydan eshik qilib ochib qo'ygan, magazin holatida turibdi. Bu uylarimizda hattoki kameralargacha bor. Bu uyimizni xohlasanglar kelib yashanglar. Komfort 9 xona uy bor. Xohlaganlar bir частный stomatologiyami, shunga o'xshagan bir kommersiy zona qilib ishlatsanglar ham bo'ladi. Puliga keladigan bo'lsak, uka, pulini klientlarga o'zim aytay. Realniy oladigan odamlar bo'lsa yoki uyimga kelishsin yoki bo'lmasa telefon nomerni qo'yib qo'ysangiz videoga, o'zlari telefon qilsa o'zim aytay, o'zim gaplashay degani uchun pulini aytmadik. Like bilan podдержка qilib qo'yish esingizlardan chiqmasin. Sotiladigan uy joylarimiz bo'lsa yoki oladiganlar bo'lsa 56 bilan 20 20 48 meni nomerim, aloqaga chiqaveramiz. Podpiska bosib qo'yish esingizlardan chiqmasin. Rahmat.